Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni 30-yanvar. Bugun biz Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Maydon mahallasidamiz, fermalardan birida. Bugungi video syomkamizda sotiladigan beligalov novvoschilari, buzoqchilari haqida bo'ladi va bo'g'oz beligalov sigirlari ham bor. Shular haqida qo'ldan kelgancha video syomka qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, videolarimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yoqlashmang, biz video syomkamizni boshladik. Bugun arzonroqlardan kelibdi, xudo xolasa yaxshi narxlarda berishadi. Biz video syomkamizni boshladik. Video syomkamizni boshladik. Bu yerda to'qonlari va shoqi o'sganlaridan bor ekan. 6 oylik, 7 oylik, 8 oylik o'tmagan bular. 33 ta bor ekan. 33 dona toza beligalovlar. Kilogramlari 200 kilogram pastdan 180 kilo, 170 kilodan 150 kilogacha bo'lgan beligalov buqachalar. Mo'lari masalan 150 kilo shuni atrofida keladi. Barra ekan. Chojonivorlar. 33 ta ekan va bu tarafda sigirlar ham bor. Oldin ham semga qilganmiz. Bular tug'ish kuniga yaqin bo'lib qoladi. Bularni addan tushuntiramiz. Novoslarimiz 33 dona. 35 ta. Narxi qancha endi buni? Optimga gapiravering. Optimga keyin 4 ta 5 ta olganga qancha? Olti yarım milyondan 7,5 milyongacha tanlashiga qarab kelishiladi. Boshlangich narxi 7,5 million, 6,5 million shunaqaga holatiga qarab kelishiladi deyapti. Optim bo'lsa yana boshqa kelishamiz, bitta ikkita bo'lsa ichidan tanlab olinsa yana boshqa narx bo'lar ekan. Mollar sog'lom hammasi. Hammasi sog'lom yeb ichi joyida. Buzoqchilar 6 oylik, 7 oylik, 8 oylikka bo'lmagan. Mana masalan 180 kg chiqadi aniq mana shunisi. Ha. 35 ta bor ekan. Ko'pchilik aka biz ko'p olgani qurbimiz yetmay 2 ta 3 tani ham narxini ayting deyapti. Kelishlar ekan ustida 6,5 million, 7,5 million narx aytishyapti ekan. Holatiga qara. Endi ichida kattalar ana shunaqa semizroqlarini 7,5 million kelib ustida narx qilinadi. Endi 7,5 million degan bilan 7,5 millionga olmaysiz. Kelinsa ustida savdo qilib ko'rilib, mana shuni yoqdi. Mana shu menga yoqdi. Deyilsa arzon qilib beradi. Haqiqatan arzon ekan, lekin arzon narx aytishdi. Boshqa bozorlarga, boshqa joylarga qaraganda o'zlaringizdan ko'ribsiz, jinni arzonroq narx aytishdi. Bu firma bu. Bu yerda 400 ta 500 taga yaqin mol bor. Chiqarganmiz 2-3 kun oldin. Mana shular hammasi firma. Bu taraf yana ketgan mashinalar boks bo'lib. Novoslar yemlanadi, novoslar ko'rsating, bag'i og'acha ketgan firma. 400 ta 500 ta mol bor. Firmalar. Arzon narxda qilib beramiz deyishdi. Agar ko'proq olsa qilib berishadi. Pastdan aloqada bo'lsalaringiz, keyinchalik ham qilib berishlari mumkin mollardan. 6,5 million, 7,5 million tanlab olishga kami bor, ustida kelishamiz deyishadi. 35 dona, hammasi novvoscha. Sog'lom yeb ichishiga javob. Mana Qozog'iston belgilari qo'yilgan. Yuvosh ekan buni o'zi. Mana. Bitta jinay kattaroq novoslar var endi. 250 kilodan oshiqdagi, 250 kilodan tepasi, 300 kilogacha bo'lgan novoslarimiz hammasi to'qol variantidan. Bitta joyga kelsa qanchadan berasiz? 10,5 million 500 dan hammasini. Taroziga aytib tortib berasizmi kilosini to'g'ri nima qilishga? Agar tortib olamiz desa-da, 250 kilodan tepa chiqaman aniq. Hammasi to'qol variantidan. Olasi ham bor bitta. O'tgan safar chiqarganmiz. 10 million 500 dan bo'lsa bitta joyga kelsa berishar ekan. Aniq 250 kilodan tepada o'ma. 2 4 6 7 ta bor ekan-a. 40 mingdan taroziga. 40 mingdan taroziga qo'yib berasiz. 40 mingdan bo'lsa taroziga qo'yib berishar ekan. Agar oyog'iga kelishadigan bo'lsa 10 million 500 dan. Hammasini olsa. Hammasini olsa. Tanlab olish 11 dan. Tanlab olish 11 dan. 10 dan bermaysiz hammasini. Kengishvorsin, ishqibozlar ustida gaplashamiz. Ishqiboz ustida gaplashamiz. Mollardan katta, ancha katta bular.
Bular o'sha nima deydi, yoshiga yetib qolganlar. Mana shu zo'r ekan. Bo'lmadi, sen yoyilsinchi bular, qochoringlar bo'ldi. Chojon. Hammasi uzun uzun nimalarga, mana sementalga o'xshagan gibrid variantlar bular mana. Mana bular ham zo'r ekan jonivar. 10 million 500 dan optim. Yana kelishamiz deyapti 11 milliondan tanlab olishga. O'zim tanlab olsangiz hammasi bir xil ekanda mana. Boshda bir xil buqalar ekan. Bitta bog'lab boqaman deganlarga zo'r mana. Bog'lansa kurash chiqqandan keyin emlashni boshlansa, juda yana bir 4 oydan keyin kurash chiqaradi bular, xudo xolisa. 4 oydan keyin kurash chiqarsa, keyin yana 4 oy boqilsa zo'r semiradi, xudo xolisa. Sigillarimiz bilan belegalov, toza belegalovlar. Birinchisiga, ikkinchisiga, uchinchisiga bo'g'ozlar hammasi 2 kurak, 4 kurak, 6 kurak sigillar. 13 milliondan 16 milliongacha ekan tanlab olish ichida har xil bitta. Kattasi ham mana birinchisiga bo'g'ozlari ham bor, avlukulga o'xshaganlari. İkincisiga bo'g'ozlari bor, har xilidan bor mana. 13 milliondan 16 milliongacha bular faqat go'sht yo'nalishida, sut yo'nalishiga emas, shuningizga e'tibor beringlar. Bulardan sut uncha chiqmaydi. Lekin sutda juda ham qo'yiq bo'ladi, bolasini zo'r katta qiladim. Toza belegalovlar. 13 milliondan 16 milliongacha tanlab olish. Uje 8 oylik bo'lib qoldimi? Ana bu tarafta yana var mana. Bo'lishdi. Bo'lishdi ham qancha? 22 million bo'lsa naq pul bo'lsa, naq bo'lsa sotib berib yuborish. Necha oylik bo'g'oz bu? 7 oylik bo'g'oz. Mana ham bitta belegalovlar qo'shilib ketibdi. Buni bo'g'ozchilar. Mana sigillar. Buni ovoz qancha berasizmi to'qoldi? 11 ga. To'qol zo'r ekan, ko'chati zo'r ekan bilan. U 1 metri 25 santimetr chiqadi bo'yi. 300 kilani, 300 kilani tepasida tashlasak yaxshi to'qolam. Nimaga deganda tortganimizda shunaqa 88 kilogram chiqqan bitadi. Mana yana belgalov. Motorola shoh. 13 milliondan 16 milliongacha sigillar ekan. Birinchisidan uchinchisigacha bo'g'oz sigillar kelishamiz deyapti. Kecha bittasini sotishibdi. 13 milliongacha bittasini olib ketishibdi akalarimiz. O'sha bular faqat go'sht yo'nalishida, sut yo'nalishida emas. Bolasini yaxshi boqadi, tez kattiradi, suti qo'yiq, kamroq, lekin qo'yiq bolasini o'ziga yetkazib beradi. Shu. Telefon nomerini aytasizmi? 91. 91lik. 669 24 69 yana bo'ldimi shu bitta nomer xolos ha? Sarloqa ham nomerni qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqilar xudo xolosa. Shoh kudilgani mana ko'rinishda bo'lar ekan. Shoh kudilmagani ajoyib bo'lar ekan, mana shoh kudilmagani, shoh o'sgani. Mana chinoq qo'ylarga o'xshaydi ekan, qulog'i ham kichkina. Buni avlikolga chatishgan ekan bu ham. Toza avlik olmas, lekin to'r son ekan, yaxshisi kerak ekan. Menimcha birinchisi bo'lsa kerak bu. Arqalari ham, ilkilari ham chiqqan ekan shuni ham. Ikki o'tlarni ikki solinadi ekan mana. Silos, somon aralashmalari, suvlar Adelni. Metro juda katta firma. Mana mollar o'v odam mollar yuribdi. Piramida shaklida somonlar bosilgan mana. Bu yerda bitta kichkina piramida, bu yerda kattasi 3000 tami 4000 ta somon bosilgan. Bu tarafda yana piramida egizish boshlagan uje. Shu hurmatli obunachilar, shuning mana video shomkam o'z nihoyasiga yetdi. Yoshroq buqachilardan so'raganlarga, mana buqachilardan bor, kattaroqdan deganlarga, kattaroqdan bo'g'ozdan deganlarga, mana bo'g'ozlardan. Yo'lda qilib berishadi, telefon qilib kelib ko'rilsa va boshqa narx, xudo xolsa arzon qilib berishadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi shomkalarimizda ko'rishguncha o'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Hammaning uyida shunaqa buqalar bo'lsin. Mana shuni olsam zo'r ekan mana shunisi.
Ösediğin nesse. Boynu tolu getirdi özü. Bu yaşları. 6,5 milyon, 7,5 milyon kem badi çarptık. Doğası arzangı bir işe. Maşlar ki işe vazı bulsa oppozileriz. Küz geçe zor bu kulağı da kalırsa. Rahmet ki videolarımızda görüşmek üzere. Lan ihtiyat kılıyorlar.